Jonim, sochimni siz uchun qariyga kesdim. Нежный nima deysan? Mana kana bilan нежный ko'rinaman deb o'ylaysanmi? Qayering нежный? Erkak bashar hamma yozib yotibdi. Birinchi anavi apelsinim deb olib chiqqandan beri senga shunaqa negativ kelyapti. Uyalmaysanmi? Shuncha negativ, hech bir yaxshi kommentariyang yo'q. Hech kim seni bir maqtab, bir chiroyli ekan, mana Matush xotini degani yo'q-da. Mana shu kalang bilan chiroyli ko'rinyapman degan bo'lsa, mana men ham chizib oldim senga o'xshab chiroyli bo'lib ko'rinish uchun. Jonim, sochimni qariyq qilib. Tailandda bir jalabi bo'lsang, transvesti, trans. Men transligingni tan olmayapsan. Ayt, transman de, qo'rqmay chiq. Men transman de. Baqirib, ommaga olib chiqib ayt. Shu ko'tiga sikib beraman. Matush, pul qaytar. Pul qaytaring, Matush aka. Guli Happy Life pulini beraylik, iltimos.